Avvallari qo'shnimiznikida janoza bo'lsa, uyimizda hatto televizor yoqib qo'yiladi. Qo'shni hurmatidan uyimizda jimjitlik bo'lardi. Agar non yerga tushib ketsa, darrov olib 3 marta o'pib ko'zimizga surardik. Ne'matga hurmatning barokatini bilardik. Berkinmachoq o'yinida 10 gacha sanayotganda 9,5 ni sig'dira oladigan saxovat. Ovqat pishirsak, hidi chiqqandir deb qo'shniga bir kosa ilinardik. Dasturxonimiz faqat qornimizni emas, balki ko'nglimizni ham to'ydirardi. Uylarimizning eshiklari qulflanmas edi. Kelganlar "Falonchi aka" deb kirib kelaverdi. Hozir nafaqat eshiklar, balki ko'ngillar ham qulflanadi.